Assalomu alaykum. Video darslarimiz davom etadi. Navbatdagi video darsimizni boshlaymiz. Navbatdagi video darsimiz sizlar bilan birgalikda uchta geometriyasi, uchburchakda burchak va tomon bog'liqligi 15-qism, ya'ni 15-testni ishlaymiz. Boshladik. 15-qism birinchi savoli. Bizada berilgan uchburchakda burchak va tomon bog'liqligi misolida, ya'ni birinchi misolda berilgan mana bu chizma va yuqoridagi berilganlarga ko'ra a'si x ga teng bo'lsa, o'sha x ning olishi mumkin bo'lgan nechta butun qiymati bor, nechta farqli butun qiymati bor degan aniqroq tarjima qiladigan bo'lsak, endi boshlaymiz. Birinchi navbatda diqqat qilinglar. Mana shu deylik shaklni 90 gradusga boshingizni burgan holatda qarasangiz, ADS uchburchakka qaraysiz. Men o'zim mana planshetni burgan holatda qarayapman. Demak, bu yerda x'imiz nima bilan nimani orasida? Bu yerdagi x'imiz 4 bilan 10 ni orasida. ADS uchburchak bo'yicha. Endi xuddi shu x'ni pastdan qaraydigan bo'lsangiz, pastdan, ya'ni ABC uchburchak uchun qaraydigan bo'lsangiz, ABC uchburchak uchun demak x'imiz 5 dan 4 ni ayirsam 1 dan 5 ga 4 ni qo'shsam 9 gacha bo'lgan oraliqda bo'lar ekan. Mana shunday ko'rinishda. Endi diqqat qilinglar. Endi to'g'rilaymiz. To'g'rilaganimizdan keyin olamiz. Qaranglar. Kichkina tomonini, kattasini olaman, ya'ni 4 ni olaman. Kechtirgan paytimda katta tomonni esa kichkinasini olaman. 4 dan 9 gacha bo'lar ekan. Ya'ni 1 dan x'imiz 9 gacha va 4 dan x'imiz 10 gacha. Shu ikkalasini kechtirgan paytingizda 4 dan 9 gacha bo'lgan yechim chiqadi. Buni men Ahmed Temirda ham o'rgatganim uchun to'g'ridan to'g'ri olib ketyapman. Agarda yo'q ustoz yana bir bor o'rgating desangizlar, mana shunday chizmasini chizaman. Diqqat qilinglar. Endi mana shu joyda men yozaman 1 ni 9 ni, 1 ni 4 ni, 9 ni, 10 ni. Va bittasi aytyapti, menga 1 dan 9 gacha bo'ya deyapti. 1 dan 9 gacha bo'yayman. Ikkinchisi aytyapti 1 dan 4 dan 10 gacha bo'ya deyapti. 4 dan 10 gacha bo'yayman. 2 marta bo'yalgan soha mana 4 dan 9 gacha. Men shuni olaman. Ya'ni har doim kichkina tomonni kattasini, katta tomonni esa kichkinasini olsangiz yetarli ekan. X ning olishi mumkin bo'lgan butun qiymatlari x teng 5, 6, 7, 8. Ya'ni 4 ta ekan. Javobimiz 4 ta bo'lyapti. Bu esa D javobda turibdi. E'tibor qilinglar ustozlar. Bu yerda bu masalani va shunga o'xshagan masalalarni yechgan paytimizda masalaga qanday ko'z qarash bilan qarasangiz, masala sizga o'sha ko'z qarash bilan qaraydi. Ya'ni siz agar masalaga juda ham bir men buni ishlay olmayman, meni qo'limdan kelmaydi desangiz, masala ham sizga baribir meni ishlay olmaydi, meni deylik yechish bu insonni qo'lidan kelmaydi deb qaraydi. O'shaning uchun e'tiborli bo'linglar. Juda ham sodda masala, ya'ni bu yerdagi masalalarning barchasini sodda usullarda yechimini qilishga harakat qilamiz. Demak, davom etamiz. Ikkinchi masalamiz. Ikkinchi bir masalada diqqat qilinglar. Modulni qanday ochaman? Nima boshqa hech qanaqa shartlar berilmagan. ABC deylik uchburchakning tomonlari bo'lsa nima bo'libdi degan bir so'zlarni ishlatmanglar. Modul bo'lsa bu juda ham yaxshi. Modul bu musbat son. Bo'ldi, tamom. Modulni qiyinlik darajasi, modulni bir muammoli joyi yo'q. Modul shunchaki musbat son. Xo'p, demak, diqqat qilinglar. Bizda aytayaptiki, biror bir ABC uchburchakning tomon uzunliklari ABC bo'ladigan bo'lsa, ABC bo'lsa, mana shu yig'indini quyidagilardan qaysi biriga teng ekanligini toping degan savol bo'lyapti. Bo'ldi, tamom. Buni juda ham bir oson usulda yechimini qilsak bo'ladi. Demak, bizda uchburchak tengsizligi bor. Ixtiyoriy ikkita tomon yig'indisi uchinchi tomondan katta bo'lishi kerak. Demak, B plus C deganimiz uchinchi tomon, ya'ni A dan katta ekan. Unda bu musbat, ya'ni o'zi ochiladi. B plus C minus A. Keyingisi esa plus. E'tibor qilinglar. Mana bu ikkalasi oldida manfiy ishora bor. Ya'ni C minus B minus A. Ya'ni buni yana yozsam bo'ladi. C minus B plus A.
Bizada demak S deganimiz A plus B'dan nima edi? Kichkina edi. Demak bu manfiy son ekan. Mana diqqat qilinglar, manfiy son. Hattoki buni bu tomonga o'tkazsanglar ham ko'rinib turibdi. Ya'ni S'miz A plus B'dan kichkina bo'ladigan bo'lsa, mana bu shart o'rnli bo'ladigan bo'lsa, bu shart qayerdan kelib chiqdi o'zi? Bu shart uchburchak tengligidan kelib chiqdi. Ya'ni boshidagi birinchi mavzudan. Uchburchak tengligi bo'yicha uchburchakning ixtiyoriy ikkita tomon yig'indisi, demak, uchinchi tomondan nima bo'lishi kerak? Katta bo'lishi kerak. Unda bu manfiy ekan, manfiy bo'ladigan bo'lsa, u minus ta'sir qilib ochiladi. Ya'ni mana bu joyda minus ta'sir qildirib ochaman. Minus S minus A minus B. Buni ochadigan bo'lsam, B plus S minus A minus S plus A plus B. Buni hisoblasam, B 2B bo'ladi. S bilan S qisqarib ketadi, A bilan A qisqarib ketadi. Demak, javobimiz 2B, B javob bo'lar ekan. Osonmi? Albatta oson. Keyingisi 3-misol. 3-misolga diqqat qilamiz. AB 4 cm, BS 2 cm, AY 3 cm, DY 5 cm. Yuqoridagi shaklda ABC uchburchakning, xo'p, men buni chizib ko'rsatayda, ya'ni tarjimani chizib ko'rsatay. Yuqoridagi shaklda ABC uchburchakning tomonlari biron bir demak butun son bo'ladigan bo'lsa, ya'ni butun son bo'lganiga qaraganda, demak o'sha ABC uchburchakni, ABD ekan, ACD ekan, ACD uchburchakning perimetrining olishi mumkin bo'lgan eng katta butun qiymati nimaga teng degan savol bo'lyapti. ACD uchburchakning tomonlari butun sonlar ekan, biron bir butun sonlar ekan va o'sha ACDning perimetrini olishi mumkin bo'lgan eng katta butun qiymatini so'rayapti nima ekanligini. Demak, men ACni, ya'ni ACDni perimetri eng katta bo'lishi uchun ACni, ADni, CDni eng katta qilib tanlab olishim kerak. Eng katta butun son qilib. Demak, buni tomonni A desam, buni tomonini demak B desam, buni tomonini esa C desam, o'zi aslida A nima bilan nimani orasida bo'ladi? 4 ayrilgan 2, ya'ni 2dan 4 qo'shilgan 2 6 gacha bo'ladi. Shu oraliqda A ni eng katta butun qiymati perimetr katta bo'lishi uchun 5 bo'ladi. Demak, AC tomonimiz 5 ga teng ekan. Endi AD tomonga e'tibor qilinglar. 5 ayrilgan 3, ya'ni 5 ayrilgan 3 deganimiz 2 bo'ladi. 2 dan 5 qo'shilgan 3, 8 gacha. Shu oraliqdagi eng katta sonimiz 7 bo'ladi. Xo'p, bu 7 ekan. Endi 3-ga demak e'tibor qaratamiz. 7 ayrilgan 5, 2 dan 3-miz, 7 qo'shilgan 5 12 gacha. Demak, bu orasida eng katta butun son 11 bo'ladi. Shunda perimetr ACD, perimetr deganimiz, ya'ni uchburchakni bo'lsin, ixtiyoriy shaklni, perimetr deganimiz o'sha shaklni o'rab turgan chegaraviy qiymatlarni yig'indisiga teng bo'ladi. Masalan, aylanani ham perimetri bor. Ba'zi bir kitoblarda perimetr deb aytib ketadi, aylana uzunligini. O'shaning uchun hech ikkilanib qolmanglar, perimetr desa nima narsa ekan deb qolmanglar. Ba'zi bir kitoblarda shunday yoziladi. Teoriyaviy kitoblarni ko'p o'qisanglar, ba'zi bir kitoblarda yozilgan holatini uchratib qolasizlar. Bu hech qanaqa bir xatolik emas. Perimetr hamma narsada, hamma shaklda bo'lishi mumkin. Demak, perimetr degani chegaraviy kesmalarni, demak, uzunliklari yig'indisi. Bu yerda chegaraviy qiymatlar 5 bo'lyapti, 7 bo'lyapti, 11 bo'lyapti. Ularning yig'indisi 5 qo'shilgan 7 qo'shilgan 11, ya'ni 12 23 ga teng ekan. Javobimiz 23 bo'lyapti. 23 deganimiz esa bizada C javob ekan. Keyingisi, xo'p, 1 dan 3 gacha tekshiramiz birinchi. 1 da 2B, 3C. 1 da 2B, 3C. Okey, shu joygacha to'g'ri. Endi 4-misoldan boshladik. ABC biror uchburchak va BAC burchagimiz 60 gradusdan 90 gradusgacha bo'lgan oraliqda ekan. ABAC bir-biriga teng va u 6 cm ekan. Yuqoridagi berilganlarga ko'ra BC teng X ning nechta farqli butun qiymati, ya'ni borligini so'rayapti. Xo'p, buning uchun birinchi qiladigan ishimiz, e'tibor qilinglar. Mana bu yerdagi burchagimiz eng kichkinasi bilan
60 bo'lganda edi, e'tibor qiling. 60 bo'lganda edi, x'imiz 6 bo'lardi. Lekin x'imiz 6 dan katta. Chunki a burchagimiz 60 dan katta deyapti. Agar 60 bo'lganda edi, demak x'imiz 6 bo'lardi. Lekin 60 dan katta bo'lgani uchun, 60 dan katta bir burchak bo'lgani uchun, mana shu yerdagi burchagimiz, masalan, alfa burchak desak, u 60 dan katta. Agar alfamiz 60 ga teng bo'lganda, x'imiz 6 bo'lardi. Muntazam uchburchak bo'lardi-da. Endi men aytamanki, bu joyni o'chirmay, men aytamanki, bu 60 dan katta. Endi diqqat qilinglar. Agar 90 bo'lganda, masalan, bu joydagi burchagimni beta desam va u 90 bo'lganda edi, unda bu 6/2 bo'lardi. Lekin 90 emas, 90 dan kichkina deyapti. Demak, 90 dan kichkina bo'lsa, beta burchagimiz 6/2 dan x'imiz kichkina bo'ladi. Demak, x'imiz 6 bilan 6/2 ning orasida bo'ladi. 6 bilan 6/2 ning orasidagi son x teng nima bo'lishi mumkin? 7 bo'lishi mumkin. Bu orasida bor. Ya'ni kvadratga oshirsak 36 dan kvadratga oshirsak x kvadratimiz 72 gacha. Bu oralikda x teng 7 bo'lishi mumkin, x teng 8 bo'lishi mumkin. Demak, javobimiz b ning nechta butun qiymati bor deydi, bir-biridan farqli 2 ta. Keyingi misolimiz 5. ABC mana shu shakl berilgan ekan, D va Y nuqtalar ABC uchburchakning ichki sohasidan olingan. AB 9 cm, AC 10 cm. Yuqoridagi berilganlarga ko'ra, BD plus DY plus YS ni yig'indisi eng kattasi bilan nimaga teng bo'la oladi degan savol bo'lyapti. Eng katta butun qiymati nimaga teng? Shunaqa savol bo'lyapti. Endi bu savolimiz xuddiki DY BS asosga parallel bo'lgani uchun, ya'ni paralleldek ko'rinyapti. Endi chizmada paralleldek ko'ringani uchun balki qiyin ko'rinayotgandir, lekin aslida juda ham sodda. Diqqat qilinglar. Men buni yechimini qilishni boshqacharoq usulda ko'rsataman. Men shu BD ni o'tkazsam, BD ni o'tkazadigan bo'lsam, mana shunday ko'rinishda. Keyin esa bu yoqdan demak nimani o'tkazsam, SY ni o'tkazsam. SY ni ham o'tkazsam, menda nima hosil bo'ladi? Qaranglar, menda boshqa bir nuqta hosil bo'ldi. Bu nuqtani K dey. Endi aslida BK plus KS deganimiz, ustozlar, BK plus KS deganimiz, mana shuni chiroyli qilib yozaydi. Aslida BK plus KS deganimiz, ustozlar, nimadan? Bu katta bo'ladi. Katta bo'ladi. BD mana shu narsa, ya'ni BD bizdan so'ragan narsa BD, DY va YS uchalasini yig'indisidan katta bo'ladi. Nima uchun unaqa deyapman? Chunki mana bu yerda deylik DY ni B deb oladigan bo'lsam, mana bu joy A bo'lsin, mana bu joy S bo'lsin, mana bu joy X bo'lsin, mana bu joy Y bo'lsin. BK plus KS deganimiz nima? BK plus KS deganimiz A plus X plus Y plus S degani. Endi BD plus DY plus YS deganimiz nima? U A plus B plus S degani. Endi X plus Y deganimiz B'dan katta emasmi? Uchburchakning yasash qoidasi bo'yicha, ya'ni uchburchak yasash qoidasi bo'yicha. Demak, mana bu ifoda bu ifodadan katta ekan. Menimcha tushuntira oldim. Uchburchak yasash qoidasi bo'yicha. Endi meni yana bir qiladigan ishim BK va KS ni baholash. BK va KS ikkalasini baholaydigan bo'lsam, bu yerda uchburchakning ichida bo'lgani uchun 9 plus 10 dan kichkina bo'ladi. 9 plus 10 dan kichkina. Demak, 9 plus 10 dan kichkina bo'lsa, bu BK plus KS deganimiz 18,99 bo'lsin. Unda mana bu uchalasini yig'indisini eng katta butun qiymati 18 bo'lsin. Bo'ladimi? Javobimiz 18 ekan. Aslida qiyindek ko'ringan bir misol, juda ham sodda ekan. 5-savol ko'pchilikda qiyin ko'ringan bo'lsa, ajab emas. Endi 6-misolimiz.
AB'si biror bir uchburchak. AB 6 cm, B'si 9 cm, A'si 2x-1. Yuqoridagi shaklda H'si HB'dan katta deyapti. Ya'ni H's deganimiz S'dan tushgan balandlik B'dan tushgan balandlikdan katta. Demak, S'dan tushgan balandlik, men bularni tushirib ko'rsatay. Mana bu balandlik va mana bu balandlik haqida gap ketyapti. Mana shunday ko'rinishda ekan. Mana bu HS, mana bu esa HB. Mana bu ham balandlik, mana bu ham balandlik. Endi aytyaptiki, 6 ko'paytirilgan hs taqsim 2 deganimiz o'sha uchburchakning yuzini beradi-ku. Yana s yuzani 2x minus 1 ko'paytirilgan hb taqsim 2 ham shuni beradi. Endi diqqat qilinglar. Hs deganimiz hbdan katta ekan. Demak, hs hbdan katta bo'lsa, 2x minus 1 deganimiz 6 dan katta bo'ladi. Chunki mana bu tenglik o'rnli bo'lishi uchun, ya'ni yuzalar teng bo'lishi uchun, bu ikkalasi yuzasi teng-ku. 6 ko'paytirilgan hs taqsim 2 bilan 2x minus 1 ko'paytirilgan hb taqsim 2 teng bo'lishi uchun mana bu taqsim 2 lar qisqarib ketadi. Mana bu ikkalasini baholashimiz kerak. Chunki hs zotan hbdan kattaligi aytilgan mana bu joyda. Demak, 6 2x minus 1 dan nima bo'lishi kerak? Kichkina bo'lishi kerak. 2x minus 1 6 dan katta. Bundan x katta 3,5 dan bo'lib chiqadi. X'imiz 3,5 dan katta. Xo'p, endi yana nima bor? Endi uchinchi bir tomon 9. Aynan o'sha 2x minus 1imiz nimadan katta ekanligi, 6 dan katta ekanligi topildi. Xo'p, 6 dan katta bo'ladigan bo'lsa, yana 2x minus 1 haqida mana bunday ma'lumotimiz bor. Ya'ni gapira olamiz. Nima deb? 2x minus 1imiz, e'tibor qiling, 9 qo'shilgan oldidan kichkina bo'lishi kerak. Uchburchak yasash qoidasi bo'yicha 15 dan kichkina. Shunda 2ximiz kichkina 16 dan, x kichkina 8 dan bo'ladi. Shunda ximiz 3,5 dan katta, 8 dan esa kichkina. Shunda x teng bo'ladi 4, 5, 6, 7. Jami 4 ta ekan. Javobimiz C javob bo'ladi. Keyingisi 7-misol. 7-misolda D nuqtasi ABC uchburchakning ichki sohasidan olingan ixtiyoriy bir nuqta. A'si 10 cm, mana bu joyni men nima qilib ketay? D nuqtasi ABC uchburchakning ichki sohasidan olingan ixtiyoriy bir nuqta. Menimcha endi sizlarda bu bo'yicha, ya'ni tarjima bo'yicha muammo qolmadi. A'si 10 cm, B'si 13 cm, AB 6 cm, B'da 5 cm. Yuqoridagi berilganlarga ko'ra, CD, ya'ni CD teng x ning olishi mumkin bo'lgan nechta farqli butun qiymati bor degan savol bo'lyapti. Tam sayy degani butun qiymat degani. Xo'p, demak mana shu misolni yechimini qilishni boshlaymiz. Mana shu ma'lumotlarga ko'ra, qaranglar, 5 plus x deganimiz 6 plus 10 dan kichkina bo'lishi kerak. 5 plus x 6 plus 10 dan kichkina. Va 5 plus x 13 dan katta bo'lishi kerak. Chunki uchburchak yasash qoidasi, mana bu yerda uchburchak yasash qoidasi. Xo'p, ichki sohasidan olingan bo'lgani uchun tashqi sohadagi, ya'ni tashqarida turgan, uni o'rab turgan chegaraviy qiymatlar yig'indisidan kichkina bo'lishi kerak. Chunki chegaraviy qiymatlar ichkarida turgan qiymatlardan, ya'ni kesmalardan albatta katta bo'ladi. O'shaning uchun ham u chegarada turibdi. 5 ni bu tomonga o'tkazsam, 8 dan ximiz nimagacha? 11 gacha bo'lar ekan. Xo'p, x ning olishi mumkin bo'lgan nechta farqli butun qiymati bor? X teng 9 va x teng 10. Ikkita qiymati bor. Javobimiz B javob bo'lar ekan. Keyingisi 8. 8-misolimizda xo'p, BAD burchagimiz 90 dan kichkina. Mana burchak 90 dan kichkina ekan. Xo'p, BCD burchagi esa 90 dan katta ekan. Mana burchak bu yerda bo'lsa, 90 dan katta. Demak, ximiz katta bo'lishi kerak.
Ya'ni bu yerda x kvadratimiz katta bo'lishi kerak. 6 ni kvadrati plus 4 ni kvadratidan. Ya'ni 52 dan katta bo'lishi kerak. Bu o'tmas burchakli uchburchak qoidasi. O'zbek kitoblarimizda ham bor bu narsa. Yuqorida esa mana bu 90 gradusdan kichkina bo'ladigan bo'lsa, o'tkir burchakli uchburchakning qoidasi x kvadratimiz kichkina bo'lishi kerak. Nimadan? 5 ni kvadrati plus 7 ni kvadratidan. X kvadrat kichkina bo'lishi kerak. 25 plus 49 dan. Bundan x kvadrat kichkina 74 dan bo'ladi. Ya'ni bizda x'imiz ildizda 74 dan kichkina, ildizda 52 dan katta ekan. Shu oraliqdagi x ning olishi mumkin bo'lgan nechta butun qiymati bor degan savolga biz yechimni aytamiz. X teng 8 ni ola oladi. Xo'p, keyinchi 9 ni ola oladimi? 9 ni ola olmaydi. Faqatgina bitta 8 ni ola oladi. Javobimiz E. Keyingisi 9-misol. 9-misolimizda ABC biror bir uchburchak AB ADga teng. E'tibor qilinglar, AB ADga teng. BD 6 sm, DS 8 sm yuqoridagi berilganlarga ko'ra AC teng X ning eng kichik butun qiymati. Mana bu joyda eng kichik deyapti. Eng kichik butun qiymati nimaga teng? Xo'p, buni topishga harakat qilamiz. Birinchi navbatda mana bu tengyonli ekan ustozlar. Tengyonli bo'ladigan bo'lsa, mana shu joydan bittagina balandlik tushirish yetarli. Balandlik tushiradigan bo'lsa, tengyonli uchburchakda mana bu joy 3 ga teng bo'ladi, mana bu joy 3 ga teng bo'ladi. Chunki tengyonli uchburchakda tushirilgan balandlik ham mediana, ham bisektrisa vazifasini bajaradi. Endi yana nima qila olaman? E'tibor qilinglar. Mana bu x deganimiz gipotenuza emasmi? Gipotenuza katetdan katta bo'lishi kerak. Mana bu 3 plus 8 11. X'imiz demak 11 dan katta. Eng kichik butun qiymati Y javob, ya'ni 12 bo'la oladi. Xo'p, keyingi misolimiz 10-misolga o'taman. 10-misol. Xo'p, 10-misolimizda ABC biror bir uchburchak, AB AD bir-biriga teng va 6 sm, DS 8 sm. Yuqoridagi berilganlarga ko'ra AC teng X ning eng kichik butun qiymati nimaga teng degan savol bo'lmoqda. Demak, bu yerda yana qaytaman. Demak, yo'q. Bu yerda chizishim shart emas ekan. Ya'ni balandlik tushirishim shart emas ekan, chunki BD ni bilmayman-ku. BD ni bilsam balandlik tushirsam bo'lardi. Endi e'tibor qilinglar. Mana bu yerdagi burchakni alfa, bu burchakni ham alfa desam, alfa 90 gradusdan kichkina bo'lishga majbur. Chunki ikkita alfaning yig'indisi 90 dan katta bo'lsa, mana bu burchak yoki manfiy bo'lishi kerak yoki 0 ga teng bo'lib qolishi kerak. Demak, mana bu joydagi beta deydigan bo'lsa, betamiz 90 gradusdan katta bo'ladi. Betamiz 90 dan katta. Xo'p, unda e'tibor qilinglar. Agarda betamiz 90 bo'lganda x'imiz 10 bo'lardi. Demak, men nima qilishim kerak? Buni 10 dan katta deyishim kerak. 10 dan katta deydigan bo'lsam, x'imizni x ning eng kichik butun qiymati 11 bo'lar ekan. Eng kichik butun qiymati D javob bo'lyapti. Mana 10'imiz D. Keyingisi 11. Quyidagi elementlardan berilgan uchburchakning demak, qaysi berilgan uchburchaklardan qaysi bir qiymatli uchburchak chiziladi? Ya'ni berilgan ma'lumotlardan, ya'ni pastda deydi, quyida deydi, elementlari berilgan, ya'ni biror bir uchburchakning elementlari berilgan. O'sha elementlar orqali qaysi elementlar orqali, ya'ni qaysi birinchimi, mana bu joydagi birinchimi, ikkinchimi, uchinchimi, qaysi elementlar orqali bir qiymatli bitta uchburchak chiza olamiz. Ya'ni bir nechta uchburchak emas, bitta uchburchak bo'lishi kerak. Ya'ni masalan deylik 3 4 5 bo'ladigan bo'lsa, mana pastda bor ekan ikkinchisi, 3 4 5 bo'ladigan bo'lsa, bunaqa uchburchak faqat yagona, to'g'ri burchakli uchburchak. Ya'ni to'g'ri burchakli uchburchak ham, o'tkir burchakli uchburchak ham, o'tmas burchakli uchburchak ham 3 4 5 tomonli bo'la olmaydi. Chunki Pifagor sonlariga bo'ysunadi. Bular esa yagona. Pifagor sonlari bo'ladigan, ya'ni 3 4 5 bo'ladigan yagona uchburchak bor. Bitta burchak 90 gradus, 3 degani bitta katet, 4 degani bitta katet, S esa, ya'ni 5 deganimiz esa gipotenuza bo'ladigan bitta. Demak, ikkinchisi yagona, to'g'ridan-to'g'ri ikkinchisini aytadigan bo'lsam, bu yagona, to'g'ri burchakli uchburchak bo'ladi va katetlari 3 4, gipotenuzasi 5 ga teng bo'ladi. Birinchiga e'tibor qilamiz. Birinchisi
birinchi uchburchakni chizadigan bo'lsam, B burchagimiz 60 gradus ekan. Xo'p. Mana qaranglar, B burchagimiz 60 gradus deyapti. Mana shu burchagimiz B burchak bo'lsin. Mana bu A burchak bo'lsin. Mana bu C burchak bo'lsin. Mana shu 60 gradus deyapti. A 16 deyapti. A 16. 16 deganimiz mana bu joyda. 16. B 14. B 14. Demak, B deganimiz mana bumi? Bu 14. Bo'ldi, boshqa ma'lumot yo'q. Endi qaranglar, bizada mana bu burchak yo'q. Mana bu burchak yo'q. Ya'ni bularni ixtiyoriy olishim mumkin. Agarda bizada demak 14, 16 va ular orasidagi burchak 60 gradus bo'lganda, bunday uchburchak yagona bo'lishi mumkin edi. Ya'ni bu yerda aytishimiz mumkin edi. Ya'ni deylik yuzasi mana shunday bo'lishi kerak. Va qolgan burchaklar unda ham yagona bo'lmay qolar ekan. Chunki qolgan burchaklarni biz ixtiyoriy tanlashimiz mumkin bo'lardi. Xo'p. Yo'q, ixtiyoriy tanlash shart emas ekan unda ham. E'tibor qilinglar. Bizada hozir mana shu uchburchakni chizyapmiz-ku. Mana shu uchburchakni chizgan paytimizda men masalan deylik 60 gradus mana shu joyda turgan bo'lsa, agar bu yuqoridagi burchakni ixtiyoriy mana shu ikkita burchakni ham o'tkir burchakli uchburchak desam, men bu yerdagi balandlikni mana bu yerga tushirishim kerak bo'ladi. Bu yerga tushiradigan bo'lsam, menda balandlik shu yerga tushgani uchun balandligimiz nimadir hash deymanda o'sha balandlikni. Hamma narsa o'zgaradi. Balandligimiz 60 gradus qarshisidagi, mana bu 30 gradus qarshisidagi, mana bu A, hamma narsa o'zgaradi. Agar yo'q, mana shu burchakni o'tmas burchakli uchburchak deydigan bo'lsam, balandlik unda tashqariga tushib ketadi. Ya'ni balandlik tashqariga tushdi degani, bu uchburchak o'zgardi degani. Bu uchburchak o'zgardi degani, demak bu uchburchakni bir qiymatli chiza olmadik degani. Demak, buni bir qiymatli chizib bo'lmaydi. Bir qiymatli chizish mumkin emas ekan. Xo'p, keyingisi bu birinchi edi. Xo'p, birinchini bir qiymatli chizish mumkin emas ekan. Ikkinchisini bir qiymatli chizish mumkin ekan. Uchinchisi demak, buni ham chizaman. Xo'p, bizda aytyapti A burchagimiz 108 gradus. 108 gradus. B tomon demak A tomon ekan, uzr. A tomon 6. Mana shu A, mana bu B, mana bu C bo'lsin. A 6 cm. B 8 cm. B deganimiz mana bu joyda. 8 cm. Xo'p, bu uchburchak yuqoridagi uchburchagimizni chizsa bo'lardi ustozlar. Ya'ni chizsa bo'lardi deganda, mana shu bitta narsani tushuninglar. Chizsa bo'lardi deganda bir nechta uchburchak chizish mumkin-da. Bir qiymatli chizib bo'lmaydi, lekin millionlab uchburchak chizish mumkin. Cheksiz uchburchak chizish mumkin. Ya'ni cheksiz ko'p yechim demoqchiman. Masalan, algebrik tilda tushuntiradigan bo'lsam, geometrik tilda yetkazib bera olmayotgan bo'lsam, algebrik tilda aytay. Mana e'tibor qilinglar, cheksiz ko'p yechim bo'lishi mumkin. Bizga esa bitta yechim bo'lsin deyapti. Bitta yechim degan shu yuqorida sharti bor. Pastdagi 3-holatda esa, mana shu 3-holat bor-ku, 3-holat ham xato ekan, men birdaniga ko'ryapman. Nima uchun? 3-holat xato. Bu mutlaqo bo'sh to'plam. Algebrik tilda aytadigan bo'lsak, bo'sh to'plam. Bironta yechimi yo'q. Nima uchun? Chunki 108 gradusning qarshisida 6 turibdi. Boshqa bir tomonda 8 turibdi. Bu qanaqasiga bunday bo'lishi mumkin? Tasavvur qilinglar. 108 gradusning qarshisida 6 turadigan bo'lsa, demak, mana bu yerdagi burchagimiz kamida 109 gradus bo'lishi kerak edi. Ikkalasining yig'indisi 180 dan oshib ketadi. Bunaqa uchburchak mavjud emas. Yozamiz. Bunaqa uchburchak mavjud emas. Tamom. Demak, bu savolimizning javobi demak, yalnız
2 bo'ldimi? 2. Ya'ni B javob bo'ldi. Xo'p, 11-savolimiz mana B javob. O'ylaymanki, 11-savolni ham men sizlarga tushuntirib bera oldim. Endi ozgina teoriyali savol ekan. 12-savol chizmali savol. Xo'p, bu testimizda qaysi savol eng bir deylik chiroyli savollardan bittasi. Xo'p, bularni ayta olmaymiz. 6 ham oz-moz chiroyli ekan, lekin unaqa bir vaqtni oladigan savol emas, ya'ni deylik teoriyaviy savol emas. 11 yetarlicha teoriyaviy savol. Xo'p, endi 12 ni bir ko'raylikchi. 12. A da AY'ga teng ekan, B da 5 sm, Y esa 3 sm, A esa 7 sm. Yuqoridagi berilgan ma'lumotlarga ko'ra, A B teng X ning eng kichik butun qiymati nimaga teng deyapti. Xo'p. Mana shu joyda bizani birinchi qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu yerni y desam, bu yerni y desam. Xo'p, y noma'lum, x noma'lum, bu yerda nimadir qila olmayman. Xo'p, nima qilsak? Xo'p. Men bitta narsani bilamanki, bu yerda qanaqadir tenglik qilishim mumkin, to'g'rimi? Men bu yerdagi burchagimni alfa deydigan bo'lsam, bu yerdagi burchagim beta bo'lsin. Ikkalasi ham bir xil bo'ladi, chunki tenglik uchburchak. A, D, Y tenglik uchburchak. Bunda betamiz, diqqat qilinglar, 90 gradusdan katta ekanligi aniq. Turklar aytadi-ku, kesinlikle deydi. 90 gradusdan oshiq bo'lishi 100% aniq, garantili. Endi ikkinchi bir qiladigan ishim, mana shu joyda 7 bor-ku. Xuddi o'sha 7 ga teng bo'ladigan A dan bitta kesma tushira olamanmi, yo'qmi? Albatta tushira olaman. A dan bitta kesma tushira olaman. Ya'ni, masalan, tasavvur qilinglar, A da sirkulni bitta uchini shunday qo'yyapsizlar-da. A da sirkulni bitta uchini qo'yyapsizlar-da. Ya'ni chizmaydigan tomonini, tiqadigan tomonni sirkulni qo'yyapsizlar-da. Nariga qalam tomonini shunday aylantiryapsiz. Ya'ni S ga qo'yyapsizlar-da, shunday aylantiryapsiz. Aylantirayotgan vaqtingizda mana shunday chizib o'tadi. Mana shu nuqtani siz nima qilsangiz bo'ladi? Olib, deylik, qanaqadir AK kesmani o'tkazsangiz bo'ladi. AK kesma demak 7 ga teng bo'ladi. Endi diqqat qilinglar. Bu tenglik bir uchburchak bo'lgani uchun nima bo'lish kerak? Asoslari teng bo'lish kerak. Ya'ni D, Y ikkalasi uchun ham bir xil. Demak, mana bu joyi 3 bo'ladigan bo'lsa, KD ham 3 bo'lish kerak. Unda mana bu joyi 2 bo'lish kerak. Tushuntira oldimmi? Tenglik uchburchak chunki. Tenglik bo'ladigan bo'lsa, xuddiki mana bu joydan qanaqadir bir shaklda balandlik tushiradigan bo'lsam, tasavvur qilib ko'ringlar. Balandlik tushiradigan bo'lsam, o'sha balandligimiz bu tomonni ham teng kesmalarga ajratish kerak. Unda mana bu yerdagi bilan bu yoqdagi ikkalasi teng bo'lish kerak. O'shaning uchun men aytayapmanki, bu yog'i D, Y ikkalasi uchun umumiy, Y esa 3 bo'lsa, K da ham 3 ga teng bo'lish kerak. Unda BK 2 ga teng bo'lish kerak. Unda x ni topa olaman. X kvadrat katta bo'lishi kerak. Chunki bu yerni gamma deydigan bo'lsam, betamiz 90 gradusdan katta bo'ladigan bo'lsa, gamma 2 marta 90 gradusdan katta bo'ladi. Chunki katta bo'lishga majbur u. Betadan ham bu yoqda turgani uchun. Demak, x kvadrat katta bo'ladi. 4 qo'shilgan 49. Bu yerdan x kvadrat katta bo'ladi 53 dan. X katta bo'ladi ildiz ostida 53 dan. Xo'p, 7 bo'lmaydi. 7 dan katta bo'lgan butun son bu 8. Ya'ni shu x ning olishi mumkin bo'lgan eng kichik butun son bu 8 ga teng ekan. Bu esa 12-misolimiz. O'ylaymanki sizlarga bu misol ham tushunarli bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi video darsimizda 16-qism ekan. 16-qismda 16-testda ko'rishguncha. Bizlar esa birinchi bo'lim 15-testni yakunladik.